bizaga tizimli yordam beryapti bu davlat organlari. Mana qarang, bunday olib qarasangizchi, biznes uchun faqat biznesingizni qurish emas, atrofdagi infratuzilma ham juda ham zarur. Mana ko'p sohalarni aytadigan bo'lsak, mana ko'ryapmiz hozir aytaylik, soliq organlarida bo'lgan o'zgarishlar. Soliq organlarini masalan o'sha fiskal cheklar, onlayn cheklari bizaga haqiqatdan xaridor olib kelyapti. Ya'ni to'g'ri ishlaydigan, oqta ishlaydigan korxonalar shu narsadan foyda olib, klientlarini jalb qilishga yordam beryapti. Qancha soliq to'laysiz? Bizi mana birinchi yarim yillik bo'yicha top 10 ta xususiy soliq to'lovchilarga kirdik va solig'imizni anaqasi hozir agar yangilishmasam 240 milliard so'm bo'ldi birinchi yarim yillikda. Oxirgi savol, qancha odam ishlaydi hozir sizda? 12700 dan ortiq. Lekin hozir bu armiya katta bo'ladi. Da, bu keyingi yilda o'zida bir 5000 qo'shamiz deb kecha mana prezidentimizga ham va'da berdim. Kechasi yaxshi uxlaysiz? Kechasi juda yaxshi uxlayman. Rahmat.